Onamni gaplari borda, biz bolaligimdan gapirardi: bu hayotda bir tanang do'st va onang do'st. Hech kimni, manimcha, o'ylayman, erkakka ham, ayolga ham onadaka do'sti bo'lmaydi. Bilasizmi, xotining ham, ering ham bir kun senga sotqinlik yoki xiyonat qilishi mumkin, sani aldashi mumkin, sendan voz kechishi mumkinda, lekin ona qanaqa farzandi bo'lmasin, undan hech qachon voz kechmaydi. Man o'ylaymanki, eng yaqin do'st, agar onangiz tirik bo'lsa, bu sizni onangiz hisoblanadi. Man onamni to'laqonlik, o'sha endi psixologiyada bor, bir qabul qilishni boshlaganimdan keyin, qabul qilib bo'lganimdan keyin haqiqiy mani do'stim ekanligini bilib oldimda. Bilasizmi, bu shunaqa zo'r, onang bilan ona bolalik rishtalari boshqada, lekin ona bilan do'stlik rishtasi butunlay boshqacha. U senga xiyonat qilmaydi, ishoning. Qanday holatda bo'lsa, yoningda turadi. Puling bormi, yo'qmi, yiqildingmi, surindingmi, haydab yuborishdimi, qoqildingmi, sani bo'lib tashladimi, sani terib olaveradi bag'riga, necha yosh bo'lishingdan qat'iy nazar.